Ismoil Malik yuvdimi yanagi bu yigit? 2017-yil Rossiyaga ketdi va norasmiy ma'lumotlarga qaraganda transfer o'shanda 300 ming yevroga baholangan. Va ta'kidlash kerak. Elmirdagi yaxshi o'tiribsizmi? Elmirdagi yaxshi o'tiribsizmi? Charchayapsizmi? Siz seriz bola ekansizmi? Hali Elmirod aka. Eldor. Eldor aka deganim yo'q. Hozir Eldor bilan Shomurod bitta qildingiz, Elmirod aka. Uzras. Не мог. Elmirod aka. Endi ani summadagi Elmirod o'qiradi deb odam. Voy, unda hozirga yetadigan summamdan keyin nima bo'ladi? Men eshitmasdan yoqib olaman, bo'ldi. Kuni kecha Germaniyani Transfermarkt.de portali Eldor Shomurodovni transfer qiymatini 6,5 million yevro